Yo bro, yo bro, yo bro demayman-da. Manda sizlar bilan Taftanjon. Bugun video yaxshi chiqmaydi. Shuning uchun like bosib chiqib ketaveringlar. Qulay o'rnashib olinglar. Yeyishga biror narsa olinglar. Videoga qachon o'tamiz ekan deb o'tiribman. Videoga o'tamiz. Sizlar bilan Taftanjon. Bugun biz xuddi shu qishloqda biz imperiya qurishga harakat qilamiz. To'g'rimi, Xlantikis? Sizlar bilan Xlantikis va Taftanjon bo'ladi. Salom Gapir. do'stlar. Sizlar bilan Xlantikis. Taftinjon do'stim aytganidek, bugun biz qishloqda imperiya quramiz. Unda bo'lsa ketdi. Давай, do'stim. Unda biza nima, daraxt kovlashni boshladik. Daraxt bormi degan savol bor. Ey, ura qazib bo'ptimi kimdir? Ura. Jokerni tuzog'i. To'ppa to'g'ri. Ishqilib. Daraxt topdingmi, Taftinjon? Mana daraxt bor ekan. Men zo'r daraxt topdim. Daraxt kovlab tur. Mana men tomondan bitta daraxtlar bor. Chopishimiz kerak. Oldin biz kuchayib sapor kirkalar yasaymiz. Qaysidir uyda bersak bo'lishi kerak, to'g'rimi? Mana daraxt bor ekan. Ishqilib bersak yasaveramiz. Qishloqlarda uyda bersak shart emas. Mana men yasadim. Yonimga kelsang yasadim. Kirkalar yasab turib, birinchi bo'lib biz kirka yasaymiz. Keyin toporlar keyinroq yasaymiz ularni. Bitta tosh bor ekan. Yer kovlashing shart emas. Ishqilib o'zingga shu bersak. Galamga tegmay. Nega? Qishloqlarni qo'rqlaydi-yu. Temirni qayerdan olaman? Temirni mana shaxtalardan olasan-da. Galam yasaymiz. Galamga biz bu qishloqni kuchaytirishimiz kerak. Shuning uchun zombi pombi kelmasdan bu qishloqni o'rab chiqishimiz uchun tosh, ustini toshdan, ichini esa daraxtdan o'raymiz. Bo'ptimi? Tosh ham kovlash kerak. Toshli nimalarga o't, asboblarga, o'sha broniya nimalarga, qilich nimalar, toporlarga o'tib ol tezroq. Konni ham topish kerak, basmi ishqilib? Kompon kerak emas. Chiqib Joker tuzog'iga men tushdimmi? Ha? Xuddi o'shani nima qilgan? Shipirib chiqaymi hamma narsa? Yo'q, qo'yaver u narsa. Ishqilib sen ko'mir ham kovlab turolmaydi. Bir level bo'libman. Nima? Tosh kovla. Tosh kerak bo'ladi. Verstagini tashlab ber. Uxlamang. Xo'p, unda daraxt chopishim kerak. Oho, mana daraxtlar bitta ekan. Daraxt kovlaylik, yur. Qayin daraxtini men yomon ko'raman, qayin daraxtini chopma. Kelishdik. Daraxtni nimasi tushsa agar Daraxt ko'chatimi? Ekib qo'ygin-a. Bu videoni ikkita qismli qilib olamiz. Ha. Shuni bilib olinglar. Zayt qo'yib turib, kirka nimalar yasaveramiz. Ishla! Do'stlar, hozircha ishla. Mana bolalar qo'ron tushdi, tezroq ketib olaylik. Yur, Xlantikis. Voy, ular skelet. Ketdik. Buni ko'chatlarni keyin ekib qo'yamiz. Birinchi topgan uyimga men uxlab yuboraman, farqi yo'q. Respawn point bo'ladi ham. Skelet zombilardan asrasin. Uyda o'zi kravat bormi? Yo'q. Yo'q, qishloq zo'r. Bu tezroq yo'qol faqat. Bu uyda nima yo'q ekan? Kravat, voy, o'lib o'ldim. Men yasaydigan ekan. Boshqa uyga ketdim men. O'la zombi. O'zimasin. Yo'q. Ikkiga bir qolib ketdim. Qilich. Qochur. Qochurdimmi? Xlantikis. O'ylab yo'q, ko'zlagan uyga kirding-ku sen. Jital yo'qol uyga kir. Men. Uxlayveradi. Oldinda bordi. Uxlab yubordim. Uxla! Uxladim. Xudoga shukur, uxlab oldim. Uf. Voy. Daraxt chopishga kirishamiz. Mana biz bir stakdan ko'p daraxt yig'dik. Endi hammasini taxtaga aylantirib chiqamiz. To'g'rimi, Xantikas? Ha, Taftinjon, orqaga qarachi, nimadir ko'rinyapti. Ha, farqi nima ko'r? Stak, 500 stak bo'lib ketdi. 4,5 stak ekan. Daraxtlar yog'vordi. O, bitta daraxt qolib ketibdi-yu. Shuni recap yo'q. Mod qo'shdik. Shu mod bilan tezroq bo'ladi. Ishqilib, sen ekib ko'r, men borib qo'yib chiqaman. Kerak emas uylar sindirib tashlaymiz, bo'ladimi? Ha. Daraxt beraymi? Shart emas. O'zing to'xtab tur. Sen qo'ymay tur, sen undan ko'ra daraxt to'xtab tur. Bo'pti, kim? Menga daraxt tashlab ber. Yonimga kel, qattasan? Sen ekasan bularni. Senga balki mana ko'chat tashlayman. Qaynamay ko'r. Bir stagi 59 ta. Bo'ldi. Oldim shekilli. Yo'q. Oltitasini oppa. Ha, bo'ldi. Endi men yasab chiqaman, sen mana shu yerda. Sen haligi loy blok qazib tur, boshqa ho'v kerak bo'ladi loy blok. Bir stak yetadi. Bo'ptimi loy blok. Men ungacha qazib turaman. Lopatalar qilib turaman. Sen mo'ralab o'sgandan keyin shularni nima qilur? Bolalar, shuncha mehnatimizga yarasha obuna va laykni bosib qo'yinglar. Biz shuncha mehnat qildik. Sizlardan nima ketdi? To'g'rimi? Xlantikas, men mana bu joylarda Ketibdi. o'nta daraxt, farqi yo'q, senga подарок. Oq daraxt. A, u kerak emas. O'zimiz mana shu yerdan boshlaymiz. 5 blok tepaga. 5 blok bo'ldimi o'zi? Sendan bir narsani so'ramoqchi edim. Ha, 5 blok bo'ldi. Щит yasasam maylimi? Yasor. Faqat temir topibki, menga ham kerak bo'ladi. Bo'lmasa men Galem yasaymiz. Bitta щит yetadi, keyin galemga kerak bo'ladi. Galem yasaymiz, bu qishloq kuchaytirgani. Mana shu bunday bo'lsin-da. Mana shu 2 blok, 3 blok tepaga. Dedimiz qalay ekan bolalar? Shuni aytib ham ketinglar. Taftinjon, Ha? qorong'i tushmoqda. Farqi yo'q, men tepada emas zato. Men uxlashim kerak. Aytgancha skeletlar bor. To'g'rimi? Sen uxlab turolmay. Sen uxlardi-ba. Noto'g'ri o'ylayapsan. Ha, bilaman. 2 kishi uxlash kerak, 1 kishi bas. Bu necha qavat? Bilmayman necha qavat. Ha, yaxshilamayapti. Ha. 5. Yo, bu darvoza-da, darvoza. 7 qavatli. Yo, boshqa tomoni 5 qavatdan. Menga ham daraxt tashlab ber, men ham qo'shib. Sen qurmay qo'y. Loy qazib turaman. Bu yerda qazima. Yo, Lopata esa bor. Lopata esada 94 blokdan qilamiz ekan. Bo'ldi. O daraxt o'sibdi. Daraxtlarni chopib tur unda sen. Bolalar, ishqilib biz voy o'la. Jon ko'r, jonni. Qoch. Men ishqilib bitta joyga uxlab yuboryapman. Ishqilib zombilar ko'payib ketdi. Voy o'la. Menga bu xo'p senga. Men senga voy yarimta jon. Taftijon, buni qara. Qayerdasan? Bo'ldi. Bo'la. Ey, qotyapti, bu uxla. Non yevolik. Menda somon blok bor. Ha, bo'pti. Senga подарок. Shunaqalab men qurib turay. Nima men? Nima taxta ko'la? Qutqarish kerak buni. Rahmat qani? Jitil. O'ldirib qo'ydim, kechirasan. Aytib qurib turdim-a. Bunday quramiz. Qurib turib, buni uyda ham olmoqchi emasman o'zi. O'lyapman. Bo'ldi. Bo'ldi, bu tomonga quramiz endi. Desam, mana yoqda hali bor ekan. Blok biz tosh qilish esdan chiqibdi. Shuning uchun keyin qilamiz. Men mana топор ni endi pastini ko'rga chiqish kerak. Toshdan qilsam bunday chiroyliroq chiqadi deb o'ylayapman-da. Bag'ana mana shunaqa bo'lsa yaxshi. Chetlarni ham bunday buzib toshdan quramiz. X bilan tekis toshga ulashish kerak. Shunda yaxshi bo'ladi. Mana bu yer hozircha netochka, bu yerda buzib. Tekisroq qilib qo'yamiz, ya'ni. Verstak bilan va bolalar, shu katta imperiyani biz qurib bo'ldik. Endi biz yo'llarini, narsalarni to'g'rilaymiz. Bu video shunchalik ko'p chiqqani uchun shu qurishimizga 3 soat ketdi, 3 soat. Bolalar, shuni bilib olinglar. Aslida esa 6 soat ketgan edi. Gapirib qo'y, motiv gaplarda ayt. Biz buni qurish uchun 3 soat vaqtimiz ketdi va Buni gapirdim. Qurdik. Farqi yo'q. Kechirasan. Shu qilib biz endi yo'llarni qurishimiz kerak, to'g'rimi? X bilan tekis k. Biz hozir men yo'llarni quraman. Yo'q, to'xta, hali hech bola tugamadi. Darvozachi? Darvozam bor, yo'q, hali sen qur. Qanaqa qilib? Ikkita bunday eshik qo'yasan, keyin tepasiga tosh qo'yasan. Bo'ldi. Mana men yo'l quryapman. Lopatam ham sinib qopti. Qishloqlar uchun ham shuncha harakat qilmaganman deydi bir ikkita bolalar. Bu video uchun shunaqa ko'p vaqtimiz ketganini men o'ylab ham ko'rmabman. Bunaqa vaqt ketadi deb o'ylamabman video uchun. Kare. Lopatani esimizda qo'ch. Olamiz. Takiversak. Endi sindirib qo'yamiz ularni. Kerak bo'ladi. Ular mana yo'lam bitdi. Endi manadagi narsalarni to'g'rilab chiqamiz. Taftinjon, sen eshikni ko'r. Hozir. Yo'qmadi desang, tuzib boshqatdan yashayman. Farqi yo'q. Mana ham g'alatiroq chiqibman, nima deb o'ylayapman-da. Bunday qo'yamizda. Qo'yil. Bunday qilib yo'l qilib qo'yamiz bu yerda ham. Bu g'alati bo'lib qolmabdimi? Mana, normalniy. Hammasi joyida. Darvozani ko'r endi. Hozir. Birdan 10gacha baholasa. Hozir baholaymizda. Qani endi? O'y o'yla. Jinnicha bo'lib qolibdi. O'rgimchak odamman. Mana yerda sindirish kerak. Jinni bo'lib qolibdi. Oromlarga joy yo'q. Nimami, cho'chqami? Yes. Harom narsalar. Boshqa videomda nima aytib o'tganman? Cho'chqa harom deb. O'yin bo'lsa ham uchinchi qismi chiqishi mumkin. Faqat ayamasdan like bosish kerak. Men sizlardan shu video o'tgan videoda 75 ta like xolos yig'ib beringlar deb so'radim. Sizlar esa yig'ib bera olmadinglar. Essiz. Eta ko'rikchi normalniymish. Normalniy bo'ldi shekilli. To'xtab turinglar, bu niyat o'tirib turishi o'sha yerda. Buni qo'yib qo'yamiz. Yaxshi bo'ldi endi. Uni ham niyatda turibdi. Ikkita житель. Bolalar chiqchi, qani nima bosib qo'yibsan? Haromlar kirmaydi. Nima? Kirma harom. Kirsa o'ladi. Bolalar nima deyapti bu? To'g'rimi? Ishqilib sizlar bilan Taftinjon va Baki. X X bo'ldi. Bu videoni ikkinchi qismi chiqishi uchun 20 ta like qilib bersanglar bo'ldi. Bizdan nima ketdi, sizlardan nima ketdi? Obunani ham bosib qo'yinglar. 11 kun yashabmiz, 11 kun. Obuna va like jalka bo'lmasin.